Qarang. Трехсотка. Ko'rdingizlar, laykni bosing. Arziydi laykga, arziydi, yo'q. Mana Otabek Muhammadjon Muhiddin. Qarang. Assalomu alaykum hammaga. Mana biz O'zbekistonga kelib oldik. Mana Toshkent City bomba, mashinalar bomba. Behruz bomba. Laykni bosinglar, akalar. Layk bosinglar, поддержка qilib turinglar, to'xtatmanglar. Mana kelib oldik, mana uchrashgani ham kelsanglar bo'ladi. Kim xatga boringlar, maslahat beringlar, qatlarda efir qilinglar. Mana Behruz TJ keldi, mana shu yerda 3 ta mashinamizni olib keldi. U yana mashinalarimiz qolgan Tojikistonda tashlab keldik. Yo'l qor zo'rg'a keldi. Sizlar uchun, sizlarga chiroyli video qilish uchun keldik, akajonlar. Salomat bo'linglar, bilet olinglar, поддержка qilinglar, to'xtatmanglar. Laykni bosinglar. Xo'sh. Kattakon rahmat поддержка uchun. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O, farq nadoradi. Laykni bosinglar, aka ukalar. Instagram kirdingiz, a? Qaysi Instagram? O'zbekistonga. O'zbekiston olg'a. Ha. Bu qaysi Instagramga efir qiladi? E, kadam efir mekinin? Alo. Siz telefoningizga kirmadi? Siz telefoningizga kirmadi? Bermadi, bo'ldi. Ha, bo'lmadi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qandaysiz? Yaxshi, yaxshi. Hammangizga omad. Laykni bosamiz, iltimos, laykni bosamiz, поддержка qilamiz. Instagram, YouTube hamma kanallarga efir qilyapmiz. Biz Toshkentga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka ukalar. O'zbekiston olg'a kanalimiz bilan efir qilyapsiz, Behruz TJ YouTube bilan. Hammangizga omad tilayman. Shu mashinani ko'rdingiz, hammangizga nasib qilsin. Mo'ydinjon efir qilib, mashinani ko'rsatadi. Xo'p. O'zlari ham mana. Assalomu alaykum, Sultonlar. Assalomu alaykum. Hamma xush kelibsiz, layklarni bosinglar. Biz Toshkent City'gamiz. Biz mashinalarni olib keldik, Toshkent City'ga efir qilyapmiz. Kim so'radi? Kelinglar, mashinalarni Kelinglar, ko'ringlar. Mana mashinalarimizni ko'ringlar hammalar, akajonlar. Mana tomosha qilinglar. Hammasi mana uchta mana mashinamizni olib keldik. Qolganini Xo'p, qoldirdik. Aka, eski Yo'l o'yin. yomon ekan. Shu o'yin xudo xolasa finalni qo'yar, xabar beraman. Qarang, akajonlar. Shu o'sha o'yin. Shu mashin sizniki bo'ladi, akajonlar. Qarang. Shu mashindan to'rtta bo'ladi. Ikkitasini ham xudo xolasa yana Tojikiston borib, ikkitasini ham yana ko'rsatamiz sizga. Xo'sh. Rangi qanaqa? Mana 300 kamizni ham olib keldik. Ko'rdingizmi? Sizga nasib qilsin. Вообще bomba mashinlar. Qarang. Kim ko'rmagandi ko'rsa. Вот. Mashin biz doimo поддержка miz. Rahmat, rahmat. Kattakon rahmat hammangizga. Rahmat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ko'rdingiz a? Mashinlar qarang, akalar, bir совет so'rayman sizlardan. Shu rangi tursa или ko'k qilaylik, красный qilaylik, qizil qilaylik, nima qilaylik shu mashinalarni? Bir совет so'rayman sizdan. Yangi oldik shu mashinalarni, qarang. Neta GT ko'k mashina edi-ku, O'zbekistondan yutib oldi. O'shanaqa mashin. Bu o'yinda to'rtta qo'yganmizda, akalar. Bir biz doimo katta rahmat, O'zbekistondan uy yutdimi? Ha, o'tgan o'yindan O'zbekistondan yutdi. O'zi bo'ladi, ya. Qani bir совет so'rayman hammangizga. Qani yozinglar, shu цвет i qalay? Oq, ha, oq. Birta oq, birta серый. Qarang, цвет i tursa или yo'q? O'zing aytinglar, aka ukalar. Assalomu alaykum. Biz adashgan. Assalomu alaykum. Qanday rangi bo'lsa, tezroq bo'lar. Inshaalloh, inshaalloh, akalar. Biz doimo xo'p. Salom, shunday tursin. Assalomu alaykum. O'yin qachon? O'yin xudo xolasa birta qora. Qora inshaalloh ha ko'ramiz. Aka, omad yor bo'lsin. Ishlaringizga kattakon rahmat. Hammaga katta rahmat. Busi oq. Hop. Qarang, O'zbekistonni bayrog'i. Ko'rdingizmi? Вот 2026-yil. Xo'p. Mana трехсотка. Hammasi чётки. Xo'p, final qachon? Final, xudo xohlasa, final qo'ya xabar beraman. Xo'p, assalomu alaykum hammangizga, katta rahmat поддержка uchun, aka ukalar. Qarang, aka ukalar, hozir biz Toshkentgamiz. Toshkentga keldik. Xudo xohlasa, yana съёмка chiqadi. Videolar chiqadi. Tomosha qiling, поддержка qiling. Xudo xohlasa, video chiqsa, yana sizga syurpriz, yana sizga variant, yana kim videolarni tarqatadi, kim videolarni layk bosadi, kim bilet oladi. Yana подарка bor. Xudo xohlasa, syurpriz yana video chiqsa, videoga ko'rasiz. Nasib qilsin. Обязательно. Shu taqdiringizga nima bo'lsa, iltimos, aka ukalar, xayr deb olinglar, kim yutsa, inshaalloh, aka ukalar, hammangizga duo qiladi. Качество. Bezib YouTube вообще. Ha, uni olib bersa. Xo'p, качество qanaqa? Качество yomon, a? So'z. Bu telefonni Wi-Fi qilganman, uni olib bersa, telefonni qo'limga qolib, shuni qilamiz. Buni qilamiz, telefonni yoniga qo'yib efir qilamiz. Efir qanaqa bo'ldi? Yaxshi. Xo'p, men ikkita bilet olganman. Xo'p, tahoyiga. Hammangizga omadni. Javob bermaysiz kommentga. Javob beryaptiman, aka. Hozir aka savoling bor edi. Shu odamlar yozyapti, hammasiga men успеть qilmayman, aka. Kattakon rahmat поддержка uchun. Omad sizga ham, omad, akajon, sizga ham omad. Yangilik bormi? Ha, yangilik bor, aka ukalar. Hozir biz Toshkentgamiz shu mashina bilan, mashina bilan. Neta GT, ikkita Neta GT bilan. Xo'p, трехсотка bilan. Qarang, aka ukalar. Hozir bir ko'rsataman. Трехсотка ko'rdingizmi? Hamma nomerlari bir xil, почти. 5000, 5000, u ham 5000, hammasi 5000 bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'rding, трехсотка bu juda ham yaxshi трехсотка, полностью. Chipi qara, ha. Chipi Otabekani qo'liga olsa. Ko'rdingiz, bu вообще monitori полностью четкий, hammasi четкий, hammasi joyida. Xo'p. Xo'p, yaxshi mashin. Ko'rdingiz, a? Hammasi четкий. Kimga nasib qilsa, aka qiladi. Трехсотка nasib qiladi, Neta GT nasib qiladi. Трехсотка. Shu поддержка qiling, aka ukalar. Подводить qilmanglar, akajonlar. Shu ikkita shunaqa bo'ladi, birta ikkita shunaqa трехсотка bo'ladi o'yinga. Hammangizga nasib qilsin. Xo'sh. To'rtta Neta GT bo'ladi. Uchta kvartira bo'ladi. Kvartira без ремонт. Ko'rdingiz, a? Neta GT. Nasib qilsin sizga. Xo'sh. Mana ko'rdingiz, a? Bu ham 5 5 ming. Bu 2, busi 2, bu busi HK, busi RD. Hammaga nasib qilsin. Hop. Ko'rdingizmi? Otabek efir qilyapti. Qaranglar. Bu Otabek aka. Bu bomba ukamiz. Assalomu alaykum, aka ukalar. Laykni bosinglar. Menga xalaqit qilyaptilar. Ha, men YouTube'gaman, Otabek aka, Instagramga. Hammaga omad. Xudo qilsa, aka, shu videodan yutsangiz. Inshaalloh yetinglar, yana shu mashinalarni topshiraylik. Inshaalloh. Sog' bo'ling. Xo'sh, akalar, hammangizga nasib qilsin. Shu mashinalar. Ana omadda, akajonlar, kimga nima nasib qilsa, qaysi mashin, yangi mashin. Bu вообще boshqa цвет da, bu unaqa цвет. Nima deydi? Ko'rdingiz o'zinglar. Yaltiraydigan. Bismillahirrohmanirrohim. Ina, ina. WhatsAppga javob beryapti Muydinjon. Ko'rdingiz, a? Полностью fully full. Даже bular ko'ring, salafani turibdi. Вообще chiroyli, ha? Mana qarang. Задний ga ham joy bor. Panorama. Nima deydi? Lyuk, panorama. Вообще. Figurasi yaxshi. Ko'rdingizmi? Nasib qilsin bizga ham, omin. Omin, akajon. O'yin qachon bo'ladi? Xudo xohlasa, harakat qilyapti mana, aka-ukalar. Siz ham harakat qiling, bilet olinglar. Вот, ko'rdingiz a? Toshkent City. Mana chiroyli joylar. O'zbekistonlik bolalar, laykni bosinglar, aka-ukalar. Kattakon rahmat hammangizga. Laykni bosamiz, aka-ukalar, laykni bosamiz. Поддержка qilamiz, akalar. Ana, Xudo xohlasa, aka-ukalar. Xo'sh, yana video chiqadi, videoni ko'rasiz. Biz hozir просто video qildik. Qarang, aka-ukalar. Biz Toshkent City'gamiz, Toshkentgamiz. Ana, bizni o'yinimiz чёткий. Kim xohlaydi, kelib ishtirok qilsa o'yinga. O'yin odamlarni aloqa bo'ladi. Kim ishtirok qilsa, biz отдельно joyga, biron hech kim ko'rmasa, bunaqa joyga o'tkazmaymiz o'yinni. O'yin shu odamlarni aloqa bo'ladi. Kim xohlasa, kelib ishtirok qiladi. Shu uchun, aka ukalar, oling, ishonchli o'yin. Bizda hamma dokumentlarimiz bor, litsenziya bor, налог topshiramiz. Shu uchun, aka ukalar, любой joyga efir qilamiz, любой davlat boramiz, biron muammo yo'q, aka ukalar. Любой joyga xohlasangiz, keling, salom alik qilamiz. Biz qochib yurmaymiz, aka ukalar, biz ozod yuramiz. Inshaallohki, Xudo shu prezidentlarimizni tani joni sihat bo'lsa, shundoq biz aka ukamiz, shundoq tinch O'zbekiston, Tojikiston hamma shundoq tinch bir umr bo'lsa, inshaallohki, shundoq ozod yuramiz. Shu uchun laykni bosinglar. Xudo xohlasa, yana Qozog'iston boramiz, Moskva va Rossiya boramiz. Bemalol ekan, любой время xohlasangiz keling, Tojikiston keling, o'yinga ishtirok qiling. Xohlasangiz, biz O'zbekistonga o'tkazamiz o'yinni, kelib ishtirok qiling, farqi yo'q, akajon. Bizga ozod, любой restoranni выбор qilasiz, o'sha restoranga o'tkazamiz o'yinni. Hamma kelib ishtirok qiladi, yana o'yinimizni ko'radi, yana odamlar ishonib, yana ko'proq bilet oladi. Shu uchun biz o'yinni odamlarni aloqa o'tkazamiz. O'yin отдельно joyda bo'lmaydi. Borku, odamlar отдельно joyga o'tkazadi, чтобы hech kim kelmasa, hech kim ko'rmasa. Biz shunaqa emasmiz, akajonlar. Biz odamlarni aloqa, kim nasibiga nima bo'lsa. Xo'sh, aka, bilet bor, olinglar, aka. WhatsAppda hamma biladi, aka. Bilet chansin, bilet narxi 8 somon, akajon. Bardori азиз, assalomu alaykum, зинда бошед. Ана, мардуми O'zbekiston, мардуми Тоҷикистон, ҳазор раҳмат ҳама шумо барои дастгирӣ. Лайкҳоро бизанед. Мо ина Ӯзбекистон омадем, Тошкент Ситидаем. Лайкҳоро бизанед, бачако. Ака, бозӣ кай сар мешавад? Худо хоҳар, рӯзи бозиро монам, хабар медиҳам. Ҳамин нигоҳ кунед, ман ваъда кардам, ки ман мошине ки мехарам, съёмка мекунам. Ман чорта Нета GT гуфтам тон, акаҷон. Хош, дута Нета GT харидем, пулша додем, полный мошин дар номи хидмай. Хуб, худо хоҳад, сеюмшам аллакай, бигем, нисби пулшам додум. Ҳами як 3-4 рӯзода, худо хоҳад, полный пулша метем, ушам меёрум. Якта дигаш мемона, худо хоҳад, ушам ҳаракат мекунем, тезтар бигирем. Ҳами шумо билетҳоро гирифтан гирем, ман любой хел мошин мемонам, акаҷоно. Худо медонед, ки ман ҳамин мошинро ҳамаша ба пули шумо мехарам. Ягон хеле фанду фиреб нест, ки ман мошини мардума съёмка кунам, мошина бигирам, бо сартем биравау, бо вай қафои корум шам. Не, акаҷон, чизе ки ман ваъда мекунам, ҳамро мемонам. Трёхсотка гуфтам, ина трёхсотка, сесадак. Хуш, Нета GT, Нета GT ҳам бароям лайкҳоро бизанед, ака укалар, лайкni bosamiz. Sizga обещать qildim, o'tgan o'yinga shohjo'zami yutdi, Neta GTni O'zbekiston olib kelib topshirdik. Ana, ho'p, bu o'yinga ikkita Neta GT aytib qo'yamiz. Ho'p, вот, sotib oldik ikkita. Yana xohish qildi aka ukalarga, shu shunaqa ko'proq bo'lsa, to'rtta qo'ydik, to'rtta Neta GT qo'ydik. Ikkitasini полностью sotib oldim, yana birtasini половина sini pulini ham berdim. Xudo xohlasa, uni ham bir 5 kun, bir haftaga, xudo xohlasa, полностью pulni berib olib kelamiz. Yana to'rtinchisini ham olib kelamiz. To'rtta Neta GT, faqat поддержка qilinglar. Sizni pulingizdan biz moshina olamiz. Shuning uchun, aka ukalar, hammangizga katta rahmat. Behruz, ishlaringizga xayrli bo'lsin. Omin, akajon, sog' bo'ling, aka. Bu moshina baxti qanday bo'ldi? Ah, документы, akajonlar. Kim O'zbekistonga yutadi shu Neta GTlarni, генеральный доверенность beramiz, aka ukalar. Haydab yurasiz, xohlasiz sotasiz, xohlasiz, aka ukalar. Mana nima qilasiz, biron лишний расход qilmaysiz, akajonlar. Yana aytib o'tamanki, shu o'zbekistonliklar bolalar ko'p savol beradiki, shu moshina yutamiz, biron narsa yutamiz, лишний pul bermaymiz, расход qilmaymiz, shunaqa savol ko'pda, aka ukalar. Siz kim yutasiz, biron so'm bermaysiz, shunoq moshina olasiz, akajon. Генеральный доверенность olasiz, shu генеральный доверенность ni faqat pulini berasiz, tamom, aka ukalar. Biron boshqa pul biron joyga topshirmaymiz, просто yurasiz. Shu 200, 300 dollar расход qilasiz dokument qilishlik uchun, tamom. Bir minutga beraman, gapirib turali. Behruz aka, gapirib turing, men shunda. Ho'p. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Instagram, YouTube, mana, aka ukalar, Instagram, YouTube efir qilyaptiman. Hammangizga omad. Shu uchun, aka ukalar, biron odamlarga лишний pul bermanglar. Biron shunaqa o'yin borku, yutasiz, keyin aytadi, половина moshina puli ber, keyin moshina olasiz. Unaqa o'yin emas bizniki, полностью olasiz, biron лишний расход qilmaysiz. Ho'p, assalomu alaykum. O'yin qachon bo'lib qolishi mumkin, jami bilan, akajon? Sog' bo'ling. Harakat qilyapman biz, aka ukalar, harakat qilyaptimanki, tezroq bo'lsa, qancha tez bo'lsa, shuncha menga ham yaxshi bo'ladi. Karta, kartangiz qaysi biri, akajonlar? WhatsAppga salom yozing, o'zi karta sizga keladi, aka ukalar. Kim bilmaydi, shu Instagram, YouTubega obuna bo'lib turing. Hozir men SMSga qo'ymabdiman WhatsAppni. Kanalga obuna bo'ling, kanalga личка ga yozing обязательно. Wi-Fi. Telefon, karta. Wi-Fi. Klik. Ha, klik telefonlarga turibdi, bularga turibdi, efir qilibdim bunga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 25ga наличка berganman, yetmaydi. Ho'p, kattakon rahmat. Astaga o'yin С медом делают, такой вкус. Bo'lish mumkin. Ha, ertaga bilmadim, aka. Akajonlar, hali finali qo'yganim yo'q, akajonlar. Harakat qilyapmanki, o'yinni qo'yay. Assalomu alaykum, Behruz aka. Va alaykum salom, apajon Imrona. Sog' bo'ling, apajon, sog' bo'ling. Вот Manija opamiz, Manija opamiz, sog' bo'ling, apajon. Xush kelibsiz. Kelibsiz. O'yin Toshkentda bo'ladimi? Akajonlar, siz xohlasangiz, любой joyga o'yinni o'tkazamiz. Bemalol. Aytdimku sizga, biz bizni dokumentimiz bor, litsenziya bor, JDMM litsenziya. Налог topshiramiz. Shu uchun, aka ukalar, xo'sh, qaysi joyga bo'lsa, o'sha joyga o'tkazamiz, aka ukalar. Bemalol, aka ukalar. Siz aytingiz, o'sha joyga o'yinni o'tkazamiz. Xo'sh, sog' bo'ling. Xo'p, yaxshimisizlar? Shukur, shukur, opajon. Qani? Sog' bo'ling, opajon. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Xush kelibsiz. Xo'p, Qaysi YouTube tomondan start boshlash qachon, kerak? aka? Salomat bo'linglar. Otabek aka. Startimiz inshaalloh, akajonlar, shu kunlarga e'lon qilamiz, start beramiz, keyin boshlaymiz sekin sekin, уже finalgacha ham шагать qilamiz, akajonlar. Tez tez tugataylik, поддержка ni to'xtatmanglar, inshaalloh tez tugatamiz. Shu mashinalarni sizlarga tezroq beraylik, maza qilib haydanglar. Жизнь другой bo'ladi уже shu Shu mashinalarda. Boshqa bo'ladi. Boshqa shu mana shu ismlari kim edi? Surxondaryoda Manija. Manija opamiz. Manija opamizdagi berganimiz ko'k maza qilib yuribdilar, aytadilar, hamma qaraydi, hamma съёмка qiladi, hamma niyat qiladi. O'shaning uchun sizlarga ham nasib etsin inshaalloh. Mana shunday, mana to'rtta shu mashinani olganmiz, to'rtta, shu hammaga nasib etsin. Mana hamma joydan olib yutishsin, Qozog'iston yutsin, mana Tojikiston, Qirg'iziston, O'zbekiston, hamma yutsin. Mana shu olib borib beraylik, bitta bitta mehmon qilinglar обязательно. Mana трехсотка so'raganlar, трехсотка bor. Mana yana Patrol, Nissan Patrolimiz bor. Nissan Patrolimiz Aytyapsizmi, bor. akajon? Ha. Esdan chiqmasin. Nissan Patrol. Qora, черный jiplarimiz bor. Tog'larga chiqasizlar, maza qilasizlar, akajonlar. Shuning uchun to'xtatmanglar inshaalloh поддержка ni. Niyatni, главный ayting, niyat Inshaalloh, yaxshi inshaalloh. qilish kerak va bilet olish. Aka ukalar, kech, aka ukalar, kechirasiz, shu internet что-то yomon bo'libdi. Ucell nimaga, что-то internet yomon bo'libdi. Chiqib o'yin boshlandi. Inshaalloh, inshaalloh bo'ladi o'yin. Assalomu alaykum. Xo'sh. Вот mashinangiz, aka ukalar. Laykni bosamiz, поддержка qilamiz. Вот mashina. Вот mashina. Трехсотка. Bismillahirrohmanirrohim. Вот sizni mashinangiz. Xo'p, ko'rdingiz? Xo'sh. Sovuq. O'lsa qara. Заново yopay. Вот. Ko'rdingiz? Вот 30 qancha, 36%, 219 kilometr ko'rsatyapti. Xo'sh. Hammasi sensorli. Вот. Bu ham sensorli. Lightni bosamiz. Bu ham qarang, hammasi чёткий. Вот. Ko'rdingiz? Xo'sh, Otabek aka. Вы всегда бомба, спасибо. Xuram Sulton, огромное спасибо. Xo'p, necha efir qilamiz mashina ichida, aka-ukalar. Xo'sh. Улица sovuq. Холодно. Savollarni bitta javob beray. Yaxshida чем mashinalarni hamma ko'rgandi. Yana xudo xolasa mashinalarni ko'rsatamiz. O'zbekiston omadi. Erkinjon барои тамошо, барои реклама кардани мошино. Бехруз брат, Худжан Худжан ба марҳамат. Иншолло, акаҷони ман ифтихор. Худо хоҳад, иншолло Худжан ам меяд, насиб кардаги боша. Айс рафтан раҳо соз боша, Худжан кати мерем. O'zi o'yinga tartibi qanaqa? Aka ukalar, faqat chekini WhatsAppga jo'natasiz, sabr qilasiz, 24 soat ichida sizga bilet keladi. Обязательно Telegram kanaliga obuna bo'lib turing, aka ukalar. Kim Telegramga obuna bo'ladi, akajonlar, bizni yo'qotmaydi. WhatsApplar blok bo'ladi-ku, bilasiz, WhatsApp blok bo'ladi. Shu kecha birta WhatsApp ochdim. Birinchi marta WhatsApp ochdim, reklamaga qo'shdim. Shu bicha SMS keldi, WhatsApp blok bo'ldi, boshqa o'chmadi. Shundoq bo'ladi, bir xil WhatsApp полностью blok bo'lib ketadi, o'chmaydi boshqa. Shu uchun Telegram kanaliga obuna bo'lib turing, чтобы любое время bizni topasizlar, aka-ukalar. Assalomu alaykum. Aka ukalar, shu siz bilan gapirib уже tojikchani yo'limdan chiqaryapman. Faqat laykni bosinglar, полностью o'zbekcha gapiraman-ku. Aka Behruz, bachahoyi O'zbekiston. Пишет O'zbekiston, salom bugu ba pesh. Imomov Hojibek. Xo'p, akajonim. Aka ukalar, вот Imomov Hojibek hammangizga salom aytyapti. O'zbekistonlik bolalarga deyapti. Hammaga salom ayt. Inshaallohki. Xo'p, aka, WhatsApp ishlashni kor qildingizlar. Бале, бале, кор кардист, акаҷон. 380 кор кардист, акаҷон. Кор кардистай. WhatsAppҳои пешина ки чанд сол пеш будан, WhatsAppҳои пешина маҳкам шуда будан ва я корда даромадан ҳуй кардам шона. Фақат WhatsApp Россиям ҳуй нашид. Ака, тоҷикӣ гап зан. Тоҷикӣ иншолло ки гап заистем, акаҷони ма. Финал кай мешавад? Акай Ҷамшидҷон, ҳаракат кардасем, финала тезтар монам. Финал кай ба акаҷон? Худо хоҳ, акай Уролбой акаҷон, худо хоҳ дастгир кардан гирем, тезтар мемонем финала. Хуб, Telegram каналиzni qayerdan topamiz bo'lsa? Akajon, Telegram kanalda WhatsAppga yozing, sizga jo'natamiz. Endi Instagramga yozing, jo'natamiz, akajonlar. Xo'sh, Behruz TJ bomba, Xo'ram Sulton aka, kattakon rahmat. Behruz aka, o'yini qachon, ayting. Harakat qilyapman, o'yinni xudo xolasa tezroq qo'yamiz, akajonlar. Behruz брат, ishlaringizga Mana omad. Behruz aka, Doimo Manija keldi bo'linglar. Прямой efirga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, opajonim. Qanday? Moshin qanday? Mazami? Hayot Вообще boshqacha. Bomba. Sog' bo'ling, opajon, sog' bo'ling. Mana keldik. Kattakon rahmat поддержка Ha, uchun. bizni rosa kutib oldilar, bizni mana shu kelsak kutib oladilar. Inshaalloh. Постоянный aloqadalar bizga, mana поддержка qilib turadilar. Rahmat Rahmat, kattakon. kattakon rahmat. Поддержка uchun. Gap yo'q sizga. Inshaalloh Tojikistonga kelsalar biz Ha, chiroyli inshaalloh. Kutib olaylik Ha, shu Manija inshaalloh. opamizni, inshaalloh. Bu o'yinga Inshaalloh, Xudo обязательно konsertga keladilar. Inshaalloh, o'yinga ishtirok qiladi opamiz. Chiroyli qilamiz. U opamiz o'zlari bilan yana olib kelsinlar, kim qatnashgan bo'lsa, bemalol hamma xursand bo'lib ketadi. Inshaalloh. Inshaalloh. Sog' bo'ling. Gap yo'q, aka, sog' bo'ling. Kattakon rahmat, Doniyorjon akajon, sog' bo'ling. Nima savollar bo'lsa beringlar. Xo'sh, Biz javob Telegramga beramiz. har kuni video tashlab turing. Telegramga video tashlaysiz. Assalomu alaykum Ketmas. hammaga. Xo'p, Muxtar akajon, Telegram sog' bo'ling. Inshaalloh, inshaalloh. Gruppamizni nomeri Inshaalloh, omad, nomeri emas, sog' bo'ling. WhatsAppga yozing, ссылка Siz taylab yaxshi qo'yamiz. Umid insonsiz. Muhammadali akajon. Kattakon rahmat, Farruh akajon. Bo'ling. Kattakon rahmat hammangizga. Salomat bo'linglar. Kechirim so'rayman, kimni SMSini Ha, ha. ko'rmadim. Ha, shu O'tib ketdi. hammadan Kechirasiz. kechirim Salom. so'raymiz. Biz hozir Salom. kelganmiz, syomkalardamiz. Bo'ston Biz aka Behruz. mehmonga boryapmiz, Assalomu syomka alaykum, Gulya qilyapmiz. opajon, Shuning uchun zinda bo'lsin. Kech qolyapti javoblar. Hamma bolalar biz bilan syomkada javob berishga bilet kech Komandangizga boryapti. omad. Sog' Sabr bo'ling. qilib turinglar, iltimos, akajonlar. Assalomu alaykum. Hammaga Roman bileti boradi, hammaga javob beramiz. Moshinlar qaysi Hamma o'yinga? javobini oladi. Assalomu biletini alaykum. oladi. Gen Inshaalloh, akajon, bu o'yin hammaniki boradi. shu Yomon fikrga bormaydi. Faqat 1 000 chiroy- so'mliklarga yaxshi, to'g'ri bilet tashlab o'yinimizga. qo'yildi, chek taylab qo'yildi. Moshinlarga Nima gap deydi? yo'q. Chekini shu soat Brat. hamma narsasi ko'rinsin va Barakalloh, nima deydi? barakalloh, ishlaringizga omad. Doimo Hozir bizni ham, ularga bir sog' ikkita salomat, sog' bo'ling, Iftixor aldoqchi akajon, sog' bo'ling. insonlar chiqdi, Assalomu yomon alaykum va alaykum salom. boshqa kartaga ham taylab Izzatullo bizga taylab qo'yapti, karta chekini ko'rmaydi deb yoki deb Izzatullo, albatta, bir bale, chekini bale, bale, 3-4 akajon. marta tashlab Izzatullo kartayman. bizga mashina bilet Sizdan olmoqchi Alloh rozi bo'layotganlar bor, bo'lsin. akajonlar. Sog' Shuning uchun bo'ling. biz Zolushka, sog' tekshiramiz, bo'ling, shuning uchun akajon. kech qoladi mana shunaqa. Biz ko'proq tekshiryapmiz Alloh hozir cheklarni, akajonlar. rozi Shuning uchun bo'lsin, to'g'ri aka, tushuninglar. boshlaringga Ko'k boshqacha, ha, albatta, Boshlardan opajon, Manija opamiz, albatta, to'g'ri aytyapsiz. xayrli Ko'ki bo'lsin. Omin, boshqacha. omin. Bu Bunyod Chiroyli bek, ko'kroq sog' bo'ling. hammani ko'ziga Kattakon tashlanadi. rahmat, aka, ukalar. Hammangizga omad. Assalomu alaykum, Inshaalloh, Xudo moshinlar xohlasa, juda yaxshi, zo'r. shu moshin Kanalimizni Allohim nasib qilsa sizga. Salomat bo'ling, Ixtiyor Aka, aka, ukalar, rahmat kattakon. Bizdan o'yinni o'tkazish чётки, честный, faqat taqdiringizga nima bo'lsa, o'shani yutasiz. Biz shu o'yindan pul olamiz, shu o'yindan ishlaymiz. Уже chopamiz, aka. Shu продуктamiz shu o'yindan, aka, честный aka, ukalar. Biz biron joyga, boshqa joyga o'yin ishlamaymiz. Shu o'yinni Rahmat, o'tkazamiz, biron so'm salomat qolsa, bo'ling. shu o'yindan Sherzod Yo'ldosh ro'zg'orda akajon, hosil qilamiz. salomat Shu bo'ling, uchun, aka, rahmat. ukalar, rozi bo'ling pullaringizga. Sog' bo'ling, Faqat opajon, честный Manija opajon, o'tkazish bizni Nuqul tomonimizdan biz, cho'tib o'tkazamiz. qizlarni esimizdan Честный chiqaramiz, o'tkazamiz. Manija opa Kim deymiz, bir yutadi, biletga kim Manija nima bu yutadi, qizlarini ismi o'sha aka, taqdiringizdan shu ko'rasiz, esimga aka, chiqib ukalar. qoladi, esimdan chiqib qoladi. Mana biz agarki Qanaqa qilib o'ynaymiz? нечестный o'ynasang, bir biron odamni aldasam, rozi Taxo bo'lmanglar. qachon o'ynaladi? Akalar. Akajon, Taxo Faqat o'zi yaqinda start berdik, akajon. Allohga takka qilib Taxoni oling. hali startiga Inshaalloh, честный ancha bor, o'tkazaman, akajon, hali чётки, toza bu o'tkazaman, bu faqat o'yinni haqqimni shu o'tkazamiz, o'yindan bu olaman. finalni Hammangiz rozi belgilaymiz, bo'lsin, keyin akajon, Taxoni tamom. startini berib yuboramiz. Xo'sh, Inshaalloh. inshaalloh, Taxoniki inshaalloh. Zo'r ham gap bo'ladi, yo'q, sog' bo'ling. hammasi Kattakon o'z rahmat, aka, vaqtiga, ukalar. o'z vaqtiga bo'ladi, hammasini sovrini Hamma o'zini narsaga vaqtiga rozimiz. o'ziga bo'ladi. Sizlarga Akajonlar, omad, xavotir sog' olmang, bo'ling, Surur albatta Muxtor, unisi ham, kattakon bunisi rahmat. ham Omad, bo'ladi. hammaga Shuning omad. uchun bilasizlar, To'g'ri Behruz aytasiz, Tj честный o'yin halol, o'tkazadi. to'g'ri, Qancha bilet sotsak, gapirib buncha sotdik, tashlagan qancha bo'lsa, moshin bor, qaysi qo'ydik, to'g'ri tashladim deb qo'yamiz. Akajonlar, tashlagan hammasi biz bo'lsa, tarafdan to'g'ri. tashlamadim Yomon deb fikrga bormanglar, to'g'ri yomon aytish xayollarga kerak. bormanglar. Akajonlar, hammasi Haloldan chiroyli. gap, Hammasi yaxshi bo'ladi. Kattakon rahmat, akajon. Xo'p, sizga WhatsApp nomer, akajon, hozir ishonaman. men shu yerga Inshaalloh, yozib inshaalloh, Zolushka opajonim, sog' bo'ling. O'zingiz qayerdasiz? Biz hozir Toshkent City'gamiz. Kim so'radi, kelib ko'rsa bizni. Bu qanaqa kanal, kim onami? Bu kanalga kanal Dilaf Dilf Dilafruzik. Ha, bu розыгрыш, розыгрыш, opajonim. Bu shu bilet olasiz, baxtingni baxtingizdan Прикрепить taqdiringizda nima qo'ydim. bo'lsa. Kimga WhatsApp raqamimiz Man kerak bo'lsa, faqat, mana shunga yozinglar, kuzataman, javob beramiz. o'yinlaringizga, lekin Savollar bo'lsa, shunga yozib qo'yinglar, javob beramiz. Kimga kerak bo'lsa ko'rmaganimni yozing. Telegramda O'zbekistonda ham o'ynab bo'ladi, kuzataman. akajon. Inshaalloh, inshaalloh. O'zbekistondan qatnashsangiz Kim bo'ladi, Telegramga akajon. O'yin obuna bo'lib Tojikistonda tursa, bo'lib o'tadi, обязательно akajon, sizlarga inshaalloh. xabar beramiz, qachon final bo'ladi. Prямой efir Hozir orqali bo'ladi, akajon. biz Toshkentgamiz, hozir Xudo xohlasa Поддержка. Rahmat, shu akajon, Murod aka. Sog' съёмка larni bo'ling, salomat qilamiz, bo'ling, akajon. съёмка ni Bizda vaqtincha tamom qilamiz, keyin ro'yxatni Instagramlarimizga, chiqaraman, aka, ukalar, ro'yxat ham chiqadi, ozgincha ko'rasiz, aka. qiyinliklar bo'ldi. Уже Video qo'ya olmadik, faqat prямой efirda Telegramga qila obuna olmadik, bo'lib akajon. turing. Bir, O'shanga Siz zo'rsiz, mana biz hozir uchun qilyapmiz, akajonlar, aloqadamiz hamma bilan, hurmatli hamma bilan insonsiz. gaplashib Kattakon turamiz rahmat, WhatsAppda. Xuram Sulton Albatta, opajonim. kim kelmagan bo'lsa, biletni sabr qilib kutsa, akajonlar, inshaalloh, albatta boradi biletinglar, chiroyli bo'ladi hammasi. Albatta, akajon, hamma moshinli biletda o'ynaladi. Akajon Shohobidinov akajon, yo'lovchi hammasi, akajon, Agar o'ynaladi. men мошенник bo'lsam, O'zbekiston kelaman. Men мошенник Ikkita bo'lsam, Land Cruiser shundoq bor, yuraman bitta ozod. Patrol Nissanimiz bor, akajon. Ha, badbaxt Ali. Nomiz To'rtta yaxshi nomi o'ziz to'rtta o'ziz GT yomon odamsiz. Netta mashinamiz bor. Mana O'ziz shu yomon. hozir Qaringiz уже bizda, вообще akajon. qorada Uni ham ichingiz inshaalloh buzuq. Endi boshqalarini olsak, uni ham qo'yaveramiz, akajon. Ichingiz buzuq. Shu 300 dan ichingizni bosib ketgan biron odamda. Har xil yomon gapiradigan odamlar bor, endi e'tibor bermay. Assalomu alaykum va alaykum salom. Bunday, Samarqandlikmiz. ichi buzuq insonlar bor, har xil Biz gapiradi, assalomu alaykum, biz bo'ladi. tojikistonlikmiz. Biz to'g'rimiz, hammasi Assalomu yaxshi. alaykum. Bilet qanchadan? Bilet narxi 11 000 so'm, akajonlar. Mehru Amor TJ Fati, Baktesh, akajon, kattakon rahmat. nega kuyasiz? Kim shu Moshin gaplarni o'ylab mondagin. topadi? Kuydim, kuydim, Farojon kuydim. akajon, mo Nega kuyasiz? 31 dona moshina Finalni moshin oldin mondagin, bo'lsin, o'yinimiz nay bo'lsin, keyin sadak o'ynaladi, sakadagi. Kuydimi degan Xo'sh, savol, nimaga men bad tushunmayman shu. Camry Nima asтай, gap, bad O'zbekistonda Nissan faqat asтай. yaxshi gap, nega yomon gap chiqolmaydi? Allohga oson, barchaga nasib qilsin inshaalloh. Salomat Alijon bo'ling. Xusurbachajon aka, bu личка da Aka, yoz, qachon o'yin bo'ladi? gapiramiz. Inshaalloh, akajon, shu kunlarga Bir inshaalloh. marta yozding, ikki marta yozding. Albatta bo'ladi finalimiz, akajon. Bilet tugataylik. Behruz Aminov. A, buni Akajon, shu Navrozbek Qahhorov akajon. Ha, Mana buni siz men uchun tanidim. Qarang, Bu Behruz buni Aminov- opasini men olgan edim. Behruz Aminov Shu ishda, odam, karta ha, ishlamayapti. Ali Ali, ha, tanidim, tanidim. Ishlamayapti Behruz Aminov. Opangga salom ayt. Behruz Aminov kartaga ishlamayapti. Kechirasiz, akalar. Izzatullo Shu Aminov bir xil odamlar ishlayapti. вообще Izzatullo Aminovga tashlayverasizlar. qo'rqoq odamlarda shu savol biron Fazil, biz savol bo'lsa, biron nima bo'lsa, WhatsAppga yozsa, прямой звонить qilsa, qo'rqib shu Instagramdan или YouTubedan biletni olib bo'ladi, ekrani akajon, orqadan oling. yozadi. Dilshod Biz akajon, odamni oling. yemaymiz, biz odamni o'ldirmaymiz. Bo'ladi, bemalol qatnashsangiz. Qo'rqma, qo'rqma, aka. Yoz, WhatsAppga yoz, telefonimga звонить qil, kel, meni ko'r, aka. O'tgan o'yinga Nima qilib har ko'p narsa marta yozasiz. Surxondaryoga kelgan edi, inshaalloh yana kelsin. Voy, inshaalloh yana borsin. Surxondaryoliklar omadli ekan shu. E'tibor ber, Tashlabga hamma berma. omadli. Sog' bo'ling, Hammaga sog' nasib bo'ling. etsin. Shu Endi aytamanda, Amir shu Fati uchun akamiz akalar, joni sog' bo'lsin, men unga mosh endi start o'yinni beramiz. odamlarni Shu aliga kunlarga o'tkazaman. Kim shunaqa aytadi, pust kelsa, Assalomu alaykum, final qachon o'yinga bo'ladi? ishtirok Bo'ldi, qilsa. aniq kunini aytganingiz. Akajon, hali Shu finalimizga bor, biz ha, start bilasizki, beraylik, shunaqa inshaalloh gaplarni final kunini boshlaymiz. o'yin qo'yadigan odamlar O'shangacha yozadi. harakat qilamiz. Nimaga meni o'yinim shuncha mashinalar qo'yganman, shuncha zo'r zo'r mashina qo'yganman, shu uchun, aka ukalar, WhatsApp nomer yozing. Mana, akajon, WhatsApp nomer qo'yib achchig'i qo'ydim. keladi, Taklif etib keyin qo'ydim, shunaqa akajon. gaplar yozadi. Men aytdimku, birtasi bir kun o'zi sayti bilan yozibdi. Fikr qilibdiki, u fake saytida, hamma odamlarni fake sayti borku. Nasib bo'lsin, Birtasi siz men shu o'yin qo'yadigan odamni o'g'li, shu bilaman saytini hammasini, original sayti bilan yozibdi. Yozibdiki, biz ko'rdikda, ha, men случайно bundoq bundoq, keyin otasiga yozdim, barqi nimaga bundoq yozasiz? Shu случайно belli, sizni men problema yo'q. Shuning uchun, aka ukalar, Shahobiddin kimni akajon, kim rahmat, salomat bo'ling, menga поддержка qiling. Achchig'i keladi, kim Rahmat menga sizga. biron gapi bor, marhamat, nomerim bor, WhatsApp bor, joyim bor, kelsa, aka ukalar, ishtirok qilsa, o'yinimizga ishtirok qilsa, hamma tekshirsa. Shu uchun, aka ukalar, faqat inshaallohki Salomat bo'linglar. siz ham bir nima borda, Aka, bilet hammasi o'sha o'yin qo'yadigan odamlar, iltimos qilaman sizlardan ham, men Akajon, ishim sizlarga biletlar yo'q, hamma siz ham sovrinda menga o'ynaladi, albatta. nima qilmanglar, nima deydi, Akajon Mamadaliyev, ishingiz akajon bo'lmasa menga. Mamadali akajon. Siz ham Albatta javob berishadi, menga o'xshab bolalar, sizga чётко javob o'yinni beradi. o'tkaz, Sabr qilamiz. prizlarni ber, moshinlarni ber, odamlarni Akajon, aldama, inshaalloh, inshaallohki odamlar sizni finalimiz sizdan qarang, bilet bunday oladi. bo'ladi. Shu Biz uchun Tojikistonga shart prямой emaski orqali fake bo'ladi, sayt akajon. bilan menga Savob yozsangiz, qilamiz, barcha meni har odamlar narsa keladi bizga, aytsangiz. mehmonlar keladi. Shuncha gap Barabanga fikr qilaman-da, aylanadi o'sha bilet. odamga bas. Kimni nomini, kimni bileti chiqsa, o'shani yozamiz, aka. O'shani O'zi shu yutganni biladi. aytamiz. Shu ko'rsatamiz. Salom, aka Behruz, salomatlik. Prямой Ho'p, efir naqzmi orqali shumi bo'ladi. Omad omaded ba O'zbekiston. Va alaykum salom, zinda Rahmat, bo'ling. akajon, Albatta, Abduka salomat Abdujalil bo'ling, akajon. Mayli, endi bir Rahimov birimizga mu 网络不可 O'zbekistonda. 用， Biz 一支不车控， birovini aldab 导航 qo'yamiz. 以及本 O'zbekka 地音 bizani. 乐。 Assalomu alaykum. Mashinani ham Iyam gapirib hamma odamой yuboryapti. Mashina haqorat kardi. Yomon fikr Pulim bo'lmagan. qanday Inshaalloh tashlaymiz hammasi Behruz? bo'ladi, Akajon, akajon. Через WhatsApp olasiz-da. Через WhatsApp olasiz, aka-ukalar. Ha, akajon, Va yaxshi pesh bir barodar gap tez esimga tez keldi hozir. mashinura Ko'pchilik, video kun bilet tez biletini inshaalloh, akajon, assalomu Instagramga alaykum. taylab qo'yishadi, Harakat bizga mikini. Instagramga Aka, bir taylamanglar chekni, sizlarga iltimos. e'tibor Chekni shu WhatsApp'imizga har bir taylab qo'yinglar, shu WhatsApp sizlarga orqali e'tibor boradi. Instagram orqali beringlar. Bilet bormaydi, Aka, akajon. Shuning uchun odamlar Instagramda har bolani chek taylamaydi, foydasi yo'q, akajonlar. Bir xilida kech qolib Ularga ketadi, ani odam nima deydi, ishonadi, запрос larda yavash. qolib ketadi, akajon, shuning Kattakon uchun bormay rahmat, qoladi. kattakon Shuning rahmat. uchun to'g'ri tushunamiz bir-birimizni. Qancha bilet narxi biletimiz? Faqat 11 000 WhatsAppda so'm. общение Xafa qilamiz. bo'lmang, Olib yomon olishni, gaplarga Alloh qabul nasib qilishni shu bersin. yerga Sog' bo'ling, sog' bo'ling, akajon. Kim mashinalik qiladi, Assalomu Alloh alaykum, o'zi salomat bo'ling. O'zbek jazosini so'mida bersa, qancha, kim akajon? O'zbek so'mida yomon aytadi, 11 ming o'shani so'm ham bo'ladi. jazosini bersa, inshaalloh kim Tojikiston чётко pulida 8 o'yin so'm o'tkazsa, bo'ladi. kim Akbar чётко ismli gapirsa, kartada inshaalloh o'tmadi, Alloh o'zi o'zbekdan beradi. tashlaydi. Tojikiston ba ismli pesh, kartada Tojikiston ba o'tmadi. Pesh, O'zbekiston olg'a. Hamma Akajon, ba pesh. Sultanchik Assalomu alaykum akamiz, aka, shu qachon o'yin 80 80 bo'ladi? WhatsAppga yozing, Xudo iltimos, xohlasa, akajon. assalomu Biza alaykum, to'lov inshaalloh finalni kartasi qo'ying, xabar keladi, beraman. o'shandan boradi, akajon, Salom o'shanda aka, va tayinlaymiz. Alaykum salom. Nomingizda Akbar ham ishlamay karta qo'ygandir limit. O'zingizni nomer karta bor, o'zimning nomerim ham karta bor, aka ukalar. Assalomu Behruz aka. alaykum, Guliya opajon. O'ynalyapti mashina. Asabizni buzma aka. Uchta Sog' bo'ling, kattakon rahmat, sog' bo'ling. Uchta mashina Hammasi bilan bu yerga чётко, keldik, hozir hammasi joyiga. ko'rsatdik videolarini. O'zbekistonga bo'lyapti? keldik, bizga перевал larga qor judayam Aytvorlar. Qorli O'yin yo'ldan bo'lyapti, keldik, akajonlar, mana bilet bor, mashinalarni olinglar, ham xudo gapirdik xohlasa, hozir. Yaqinga final bo'ladi. Hammasini olib kela olmadik mashinalarni. Shu O'yinda Tojikistonga o'zimizga videolarni qo'yamiz barcha mashinalar bilan. Cobalt bor, ha. Tomosha Qarang, O'zbekistonga ham mashina yana bor, mashina- Tojikistonga ham bor, aka ukalar. Kim Hozir O'zbekiston ko'p yutsa, Netta O'zbekiston ham GT'larimizni beramiz. oldik Kim va Tojikiston yutsa, Tojikiston ham mashina beramiz, aka ukalar. Nissan Patrol. Faqat shou joizalarni xohlasa pul oladi, inshaalloh договор qilamiz, xohlasa Albatta, mashina oladi. akajonlar, kim mashina yutsa, mana Biznikini savol hamma beradi bizga, gul berasizmi yo mashina berasizmi, nima Xursand so'rasangiz shuni beramiz yutganimiz. Shu bo'lardik. mashina Inshaalloh yutsa- Xuram Sulton opajonimiz Akajonlar, ko'rgan harakat bo'lsanglar, qilib biz tuman oddiy, opajon mashinalar o'ynamaymiz biz, pulini zo'r, olishi katta, qancha qimmat, yaxshi beramiz? mashinada o'ynaymiz, A, Netta akajonlar. GT'ni Mana hozir ha, inshaalloh yutsangiz, Netta inshaalloh GT mana sport car ko'ramiz. qo'yganmiz, juda ham chiroyli, Sotib olish chiroyli, odamlar bor, любой sotib oladi, BMW inshaalloh Mercedan narxini chiroyli ko'rinadi, aytib yuringlar. sotib Bu oladi. javob Yana bu gapga. olmoqchiman. Shuni Bilet 3 bor, olinglar, sekundga akajonlar. 100 ga chiqadi mashina. Просто Sog' bo'ling, красавица kattakon mashina. rahmat. Gap yo'q. Hammangizga omad. Mashinalarni bir ko'rsatadi, или ko'rgansiz, hamma joyini ko'rgansiz. Aka, bilet soni qancha? Soni akajon, shu mashinalar yarasha, akajon. Biletimiz Prezident akajon, inshaalloh shu omad. Sizga ham tug'ilgan omad, aka beramiz. Samarbek. Tomosha qilib, Aka Behruz kuzatib ba turinglar. shumo Bilet asnomi bor hali, akajon, ahli Qiyom aka. Surxondaryo Qiyomov, salom ba Qiyomov aka, Qiyomov Korxonaton 97 akajon. omad, zinda bo'ling. Bor albatta, bilet bor, oling. Abdujalil akajonim, sog' bo'ling. Va alaykum salom, mardim Surxondaryo, zinda bo'ling. Xudovand umrni ro'z qilsin. Xudovand tani jon sihat ya. Kimda savol bo'lsa Kattakon beraveringlar, rahmat. akajonlar, javob Juda beraveramiz havas inshaalloh. qilyapman. Chiroyli. Inshaalloh, inshaalloh. Akajonlar, yana kim ko'p bilet oladi, yana priz xudo xohlasa beramiz. Мешать qilmaydi. Ha, yo'q, мешать qilmaydi. Buni ham nima qiling? Bolalar ko'rishmayapti. Olib Buni oching. Так, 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 так. Mana. Ko'zingizdan chiqibdi. Oo. Esimdan chiqib qolibdi. Men Land Cruiser'da yuraman shunga. Hop, mana buni qiling, yana Mana. yaxshi bo'ladi. Xo'p, omad, hammangizga omad. Assalomu alaykum. Mashinamizga gap. Zo'rmiz aka, xayr kecha. Rangini qaranglar. Assalomu alaykum. E Sog' buni bo'ling. Rangi Beruz aka, iPhone bor-ku. Ha, o'shaga o'xshab? O'xshab. Ha, Kim iPhone. iPhone'i bo'lsa yutsin. Hazillashdim. Любой telefoni bo'lsa yutsin. Keyin iPhone ham bo'ladi. Ha, iPhone ham bo'ladi, mana shu iPhone bilan mana shu qaranglar, rulini ham chiroyliligini. Inshaalloh. Kim ko'p bilet oladi, 100 ta biletdan yutsa, birta iPhone ham qo'shib beraman. Ha, прямой statistika. Ha, поделиться qiling, tamom. Evet. Обложка. Ha, biror narsa qo'ying bo'ladi. Men черный черный damanmi? Nega ответ qaytarmayapsizlar? Bu yerda nima bo'lyapti? Dilafruzchik, apajonim, sog' bo'ling. Yo'q, черный ga emassiz, apajonim. Черный ga bo'lsangiz SMS yoza olmaysiz, apajonim. Sog' bo'ling, aka. Qachon bilet, qancha bilet qoldi o'zi? Inshaalloh bilet bor, aka ukalar. Yana olingiz. Hali bilet bor, aka. Xo'sh, hammaga vaqt, hamma vaqt Allohga panohida bo'lasizlar. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, Doniyorjon akajon, sog' bo'ling. Harakat qilaman, aka ukalar. Xo'p, men tojikman, bilasizki, harakat qilyapmanki o'zbekcha gapiray. Moshina urmasa aka. Yaxshi niyat qiling. Niyatingiz yo'qmi? Rasmga olibdi, moshina urmasa dedim, moshina tez bo'lyapti. Gap yo'q, necha dona xonadondandir xursand bo'ladi, nasib bo'lsa. Inshaalloh, inshaalloh, akajonlar. Shu gap bor, akajonlar, buncha odam yutmaydi, birta odam yutadi deb shunaqa odamlar aytadi. Aka ukalar, biz o'yinimiz xayrlik o'yin, akajonlar. Bizni biletimiz qimmat emas. Bizni biletimiz arzon, arzon, aka ukalar. Qarang, bir moshinni puliga shu 20 shu odam, shu bir moshina ichiga puliga 10 ming odam bilet oladi, shu 5 ming odam bilet oladi, birtasi yutadi. Shu pullar yig'adi, yig'adi, birta moshin puli bo'ladi, bir odam yutadi. Nima uchun xayrlik? Biz сбор borku, bilasiz, сбор. Shu odamlar yig'adi, bir odamga bir moshin sotib olib beradi, подарка qiladi, сбор qiladi. Bizniki ham shunaqa o'xshagan, просто bizga o'yin. Bizga unaqa emaski, bir odamga tamom o'sha odamga sotib olib beramiz, tamom, unaqa emas. Bizga просто siz lototronni ichiga pul tayinlaysiz hammangiz, keyin o'shani ichini kovlab, shu alarash qilib birtasini olamiz, sizni oldingiz chiqsa, o'sha pullar hammasi sizga chiqadi. Shunaqada, aka ukalar. Siz просто bilmaysizki, kimga shu moshin tushadi. Просто bu ham shu сбор, aka ukalar. Bir odam xursand bo'ladi, faqat shu uchun xayr deb olinglar. Hech vaqt siz biror odamga xayr qilsangiz, siz minnat qilmaysiz-ku, недовольный bo'lmaysiz-ku. O'sha xayr qildim deb pulni tayinlaysiz o'sha odamga. Shu ham shunaqa, akajon. Men xayr qildim deb shu pulni tayinla, akajonlar. Inshaallohki, siz yutsangiz, odamlarning puli sizga xayr beradi. Boshqa odam yutsa, odam boshqa odamga xayr, siz xayr beradi sizga. Shunaqda, akalar. Omad, Behruzjon. Nima ham bo'lsa, moshin. Sog' bo'ling sizga. Sizga gap yo'q, sizga medal berish kerak, Behruzjon. Siz shunaqa azizsiz. Sog' bo'ling, Xo'ram Sulton opajonim, kattakon rahmat поддержка uchun, yaxshi gaplar yozasiz. Hammangizga katta rahmat. Bu yerda nima bo'lyapti? Dilfuziga opajonimiz moshinlarni ko'rsatyaptiman. Kim moshinlarni pechkasi чётко ishlaydi, aka ukalar, kim xohlasa. Fas qilib ishlaydi. Do de, nimasi? Nima deydi? Скорость i 10. Qarang, aka ukalar. Полностью вот hammani ko'rsatadi. Qarang, qaysi joydan chiqyapti, qanaqa chiqyapti, buni hammasini ko'rsatadi. Xo'p, pechkasi bor, обогрев сидений, konditsioner, xo'sh, avto, pechkasiga, nimasiga bor. Hammasi чётко, konditsioner ham hammasi чётко. Qarang, buni qilamiz. 5. Ko'rdingiz. 10. Скорость i qarang. Ko'rdingiz a? O'nga qo'yamiz, вообще bomba bo'ladi. Ko'rdingiz a? O'nga qo'yamiz, вообще bomba bo'ladi. Shamolni ko'ring. Shamolni ko'ring. To'rga yaxshi pechka. Ha, hello, hello, how are you? Mana pechkasi. Xo'p, nima yana? Ha, bu yerga zaryad oladi, avtomatika bu. Telefonni qo'yasiz, zaryad oladi. Xo'p, shunaqada. Full, full, full. Qanaqa yana? Qay bu full, full, buni nima qilay? Qarang. Mashinalar qaysi turibdi, hammasini ko'rsatadi, qarang. Bir odamni ko'rsatadi. Ko'rdingizmi? Вот. Задний. Ko'rdingizmi? Передний tepasidan ko'rsatadi. Qarang, полный, qarang. Mashinani ko'rsatadi. Mashinani ko'rdingizmi? Mashinalar turibdi, nima tepasidan. Ko'rdingizmi? Va odamni ko'rsatadi, qarang. Mashinalarni. Ko'rdingiz? Odam. Задний. Вот. Hammasi четкий, fully full da, akalar. Xo'p. Beri men gapiray. Hop, aka ukalar, Otabek aka bichi gapiradi siz bilan. Hop, sog' bo'ling. Laykni faqat bosinglar. Mana shuni qarang, to'g'riga qo'ymayaptimi? Nima bo'lyapti? YouTube'da akajonlar, assalomu alaykum hammaga. Mashinalarimizni ko'rdinglarmi mana? Inshaalloh hammaga nasib etsin mana shunday chiroyli mashinalardan. Biz mana shu Toshkent Cityga keldik. Chiroyli, go'zal. Mana shunday mashina, mana raqamlari hammasi 500 5000 5000 500 debman, 5000. Mana inshaalloh. 500 k. Inshaalloh mana nasib etsin. Assalomu alaykum hammaga. Salomatmisizlar? Labbay, nima savollaringiz bor? Savollar bo'lsa beringlar, javob beramiz. Mana. Salomat bo'linglar. Aka Taho o'yini. Aka Taho o'yini inshaalloh shu mana shu Behruz Xayrni final kunini qo'yaylik inshaalloh, uni startigacha xudo xolisa hali bor akajonlar. Biz bilet shu tugatish harakatidamiz, uni ham inshaalloh tugataylik, e'lon beramiz akajonlar. Tomosha qilib ko'rib turasizlar, поддержка qilib turasizlar, hali xavotir olmanglar. Inshaalloh finalimiz albatta o'z vaqtida o'z joyida bo'ladi. Hurmat Xurram Sulton, rahmat, salomat bo'ling. Xurram Sulton opajon, biz sizni bilamiz. Biz sizni ko'ramiz Instagram, inshaalloh поддержка to'xtatmay sizga o'zi обязательно подарочный prizimiz bo'ladi inshaalloh. Поддержка uchun aytganmiz-ku, отдельный prizlarimiz bor inshaalloh. Ko'ramiz hamma поддержканgizni inshaalloh. Assalomu alaykum, o'zbek puliga necha pul? Sarvar aka inshaalloh. O'zbekiston puliga mashinani o'yinimizni bileti shu narxi 11 000 so'm bo'ladi akajon, O'zbekiston puliga. Behruz olg'a pesh, salomat bo'ling. Dilfuza Sobirova, salomat bo'ling opajon, salom, salomat bo'ling. Nimaga Tojikistonda o'ynatmayapsiz? Bektursun akkaunt. Akajon, Tojikistonga-ku o'ynamiz akajon. Tojikistonda bo'lyapti. Prямой efirda Tojikistonga hammasi biletda Tojikistonda yoziladi. Hammasi shu yerga-ku akajon. Uchta davlat o'ynayapti. Просто biz o'zbekcha ko'p gapirayotganimizga shunga o'ylashyapti. Inshaalloh bo'ladi finalimiz. Kuzatib, tomosha qilib turinglar. O'yin qayerga bo'lyapti? O'yin akajon Tojikistonga bo'lyapti o'yinimiz. Dokument qanday qilinadi O'zbekistonga o'tsa? Dokument akajon, qarang, biz sizga shu yutsangiz inshaalloh shu nomingizga qilib beramiz, lekin rastamochka boshqa dokument akajon uni o'zingiz qilasiz yoki pulini beramiz akajon, so'rasangiz pulini albatta beramiz. Inshaalloh. Javob beramiz. Javob beriladi akajon WhatsAppga. Просто hozir biz ish kelganmiz, hammamiz syomkadamiz, bolalar shu yerga bilet yozishadi, hozir qarashadi, hammasini qilishadi akajon. Inshaalloh sal cho'zilib qolyapti. Kimga bormagan bo'lsa sabr qilib kutib turinglar akajonlar, bo'ladi albatta finalimiz. Land Cruiser'ni ichini ko'rsating bitta. Hushyorbek Murodov akajon. Hozir ko'rsatdik Land Cruiser'ni Instagramga ham, hozir YouTube'ga ham bitta ko'rsatamiz. Hozir bir daqiqa shapkamni kiyib tushay, sizlarga Land Cruiser'ni bir ko'rsatay. Inshaalloh. Bu yerda nima bo'ldi? Dilafruz opa, bu yerda o'yin bo'lyapti, opajon. Qayerga mana kelmasak hamma syomka qiladi, ko'radi, tomosha qilyapti. Mana Land Cruiser'imiz ichi. Mana. Qaranglar, qanday chiroyli, qanday. Mana Land Cruiser'imiz. Orqalari juda ham qizil salonda Land Cruiser'imiz mana hammasi soatlari chiroyli qilingan, xalaqit qilyapti odamlarga, eshigi ham mana. Bular hammasi moshin cho'tki, gap yo'q просто moshinga. Bu yerda mana katta barlari. Orqasini ham ko'rsataman akajon. Land Cruiser. Ko'pchilik Land Cruiserni ko'rdi, biz Land Cruiserda yurdik, bu Boysunga bordik. Bu mashina juda ham zo'r, yo'lga juda ham zo'r, tog'larga, yomon yo'llarga, O'zbekiston, qatga, Qozog'iston, Tojikiston tog'lar, любой joyga yuradi akajon. Ruxsatga so'raganlarga mana nomeri 5 5000. Дерзкий зверь. V8 motorga. Bu mashinga gap yo'q. Inshaalloh. Shu Behruz TJ gapiryaptilar, nima deb gapiradi, ko'raylik. Mana, nima deyapsiz aka? Shuni uxlagim kelyapti. Ha, charchadingiz? Akajonlar, bizni shu sovuq charchatyaptimi, bilmayman, nima charchatyapti. Oshlar charchatyapti, mantilar. Deyapmiz. Hammangizga omad. Inshaallohki yana videolarimiz chiqadi, ko'rasiz. Bu erta mana bugun erta полный qo'yamiz, video qilamiz sizlar uchun, syomka material, bomba material tayyorlayapmiz inshaalloh. Xullas ko'rasizlar, поддержка ni to'xtatmanglar, repost qilinglar do'stlarga, birodarlarga, musofirga kim bo'lsa tashlanglar, hamma ko'rsin, qatnashsin, omadini sinasin. Siz tufayli shu yutib olsin mana shu inshaalloh. Keyin sizga osh qilib bersin, choyxona qilib bersin. Shu Hammangizga omad aka-ukalar. Shuni uxlagim kelyaptiki, borib biron soat biz endi dam olamiz inshaalloh akajonlar. Поддержка qilib turinglar. Ertaga yana boshqatdan yana prямой efirlar qo'yamiz, Instagram, YouTube hammasiga chiqamiz. Обязательно kuzatinglar, o'tkazib yubormanglar bizani prямой efirlarimiz. Sizlar uchun отдельный chiroyli bomba qilamiz. Sog' bo'linglar. Hammangizga omad. Inshaalloh.